Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu video lavhamizda sizlarga dog'larni ketkazish yo'llarini aytib o'tamiz. Demak, buning uchun turp urug'ini tuyib, sirka qo'shib bog'lasa ham dog'lar ketadi. Buning uchun 10 kun 3 mahaldan surtiladi. Tak-tak bargidan tayyorlangan quyuq damlamaga paxtani to'yintirib, teridagi dog'ga yoki sepkilga yopishtirib, bog'lab qo'yiladi. Buning uchun 2 mahal 12 kun bajariladi. Baqlajonning qaynatmasiga paxtani to'yintirib, bog'lasa ham dog' va yaralar o'rni ketadi. Uroyan talqoniga sirka qo'shib, bir sutka qoldirib, 2 kun dog'larga surtib bog'lansa, dog'lar ketadi. Haftada 3 mahaldan foydalaniladi. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.